Bir kelin ko'chani supuradi. Har kun ko'chani supuradi. Har kun ko'chani supurganidan keyin ko'chada yana mashinalar yuradi, chang bo'ladi, yana rasvo bo'ladi. Yana ertasi kuni supuradi. 30 yil ko'chani supuradi yo 20 yil ko'chani supuradi. 20 yil ko'chani supurdi. Shu ko'chani supurish davomida hech narsa olmadi. Hech narsa olmadi. Ko'cha yana rasvo ketdi. Qizi voyaga yetdi. Mahallani boshida turadigan yaxshi boy amaki 25 yil, 30 yil pul to'pladi. Pul to'pladi. To'plagan puliga bitta o'g'li bor. Bitta o'g'li bor. O'sha o'g'liga qoldi. O'sha o'g'liga endi amaki shu ayolga o'xshagan kelinim bo'lsin deb shu ayolni qizini kelin qildi. Ana shu 20 yil ko'cha supurgani ko'chada qolib ketdimi? Hali amakini 25 yil dunyodan yig'ib kelgan boyligini yarmini egasi bo'lmadimi? Oo. Ha. Bu narsalar haligi hayotdagi har bitta yaxshiligingiz hech qayerda ko'chada qolmaydi.